Mana energetiklarni ko'p ichish oqibati. Bemorimiz Botirov Alisher, 92-yil tug'ilgan. Demak, bugun reanimatsiya bo'limida ikkinchi sutkasi. Bizaga, demak, kelgandagi asosiy shikoyatlari to'sh ortida achishuvchi og'riq, muzdek ter chiqishi hamda qon bosimi tushishi bilan shikoyat qilib keldilar. Demak, bemorimiz tez tibbiy yordam orqali keltirilganda qabul bo'limida elektrokardiogramma tekshiruvlari o'tkazildi. O'tkazilgan elektrokardiogramma va shikoyatlariga asoslanib, bemorga yurak ishemik kasalligi, miokard infarkti Q chichali oldingi tarqoq devori bilan uzatilishi bilan tashxisi qo'yildi kechagi sanadan, ya'ni 12-oktyabrdan. Demak, bemorni anamnezdan kelib chiqib shu ma'lum bo'ldiki, bemor bizaga kelgunga qadar ko'p miqdorda energetik ichimliklarni iste'mol qilib kelganligi ma'lum bo'ldi. Bemorimizni ko'rib turganingizdek, tavsiyamiz shundan iborat bo'ladiki, energetik ichimliklarni iste'mol qilmasligingizni so'rab qolamiz va o'zingizni sog'lig'ingizga e'tibor bo'lishingizni talab qilamiz.